Alaykum do'stlar, sizlar bilan men buvimiz Garafjon, Baronjon. Bolalar, nima bo'lganini aytsam, xafa bo'lasizlar. Bizga endigina mana bu Goldjon bilan Goldbek, Gold ahmoq Negroid bilan biz bir tili olmos to'pladik. Hammasi dabdala bo'lib yonib portlab ketdi. Hammasiga mana shu Gold sababchi emas, plos. Mayli, shuncha qilganimiz dabdala bo'ldi. Endi biror sabab. Menmi? Mina? O'tirib turgin. Menga nimadir qilsa kerak. Endi bir iloj topish kerak. Nima qilsa ekan? O'zim i ana nima bo'ldi? Nima bo'ldi bu? Bu nima edi bu? Bu nima edi bu? Yuy! Boyoqsho biz gold. Berak kelsin. Gold narsa bor ekan. Yo'q, bilmadim. Bir qara. Iltimos, menga yordam beringlar. Uya qisib turgin, keyin yordam beramiz senga. Sabr qil. Kim bo'lsang ham balki olib bermas biza. Ramazon tupala qozon osh pishirdi 100 ta qozon, qani yurchi. Так. Kim shuncha narsaga? To'xta, yo'q, buni qara, pul marmardan qilib chiqilgan yo'llari. Bunaqa joy ekan. Gold, gold. Yo'q. O, men emas. Ikki, uch, chiq, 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 chiq. Xo'p, xo'p, брат. Masala oyog'im kim bo'lsa. Qara, изумруд li. Asta chopib yuborish kerak lekin. Ichi ham изумруд li. Yo'q, sindirib chiq, sindirib chiq, sindirib chiq. Sindirib chiq, bo'l tez. Keyin kekkam yo'q. E, bo'la loybatcha. E, pastmisan, nima shunday shuncha qiyinmi? Bitta blok blok qo'yib yubor. O'l. Garang. Hozir qo'yaman-da endi blok. Garangda o'zi bu hech qanaqa Xo'p, xo'p, hech qanaqa tinch yurmaydi bu. De. Xo'p, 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 брат. Давай chiqib ol. Yes. Qoch, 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 qoch. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Sindirib tashlama hammasini. Yopib qo'yamiz. Mana uyda qarab qo'yadi, uy bo'lsa kerak mana shu. E, pul so'rab ko'ramizmi mana shundan? Ha? Keyin so'rab ko'ramiz pul. Так, kim bor ekan, a? Mana kim bor ekan? Assalomu alaykum, kimdir bormi? O, salom, sizlar kimsizlar? Janob, biz anavi buyoqqa yoramiz, ahmoq, garang, тупой. Biz haligi biz boy bo'lgandik bir. Voy, sen nima qilyapsan? Katta nima qilyapsan? Yo'q, xo'sh, nima ekan? Ha, nima qilyapsizlar o'zi bu yerda? Janob, xullas biz oldin boylik, bu qishloqqa kelmaganmiz, lekin janob, bizga xullas jicha pul kerak. O, olmasa berishim mumkin, faqat просто bermayman-da. Sizlarga nima kerakli bo'lsa kerak, iltimos. Iltimos, janob, bizga kerak narsa yo'q-da, menda internet boshqa hech nima yo'q. Mana bu qilichim bor, faqat ikkitagina qilichim bor, janob. Boshqa hech nimam yo'q-da. Bo'lmasa, man yo'lmasdan kerak emas. Тем более olmas yig'inch ekan. Shuning uchun senga bir maslahatim bor. Sen meni jiyanimni qutqarishing kerak. Sen meni jiyanimni qutqarsang, men senga 3 soy olmos beraman. U rostdanmi, janob? Albatta, men amerikalardan emasman. A, bo'pti, bo'p, janob. Gold qutqaramiz, a? Da. Qutqaramiz, qutqaramiz. U qayerda u? Ularning tavsiyalarga qabul qilaman-u. Ana shu yerda, ana shu yerda mani jiyanimni saqlashadi. Masalan, shu bolangni bittasini bir joyga tiqib yuborib o'lib ketdi. Ko'var uni. Bechora jiyanim, yaxshi bola edi. Ha, yaxshi, yaxshi bola ekan. Ha, kelishdik, xullas. Kelishdik, kelishdik. Tezroq uni qutqaringlar. Sizga kerak narsa bitta ikkita olmos olishni ham uni qutqarishga. Xo'p, xo'p, rahmat, rahmat, janob. Men shundan, ey, gold qo'yib qo'y joyiga. Oy, aytib qo'ying. Asabiylashmalaring. Xo'p, xo'p, janob, kechiring, kechiring. Mana bu yerdan qochib tur. Olma, boshqa hech nima. Janob, atiga uchtagina olmos oldim. Bo'ladimi? Ishlash uchun kerak edi. Albatta, albatta. Faqat tezroq mani jiyanimni qutqaringlar, yaxshigina bo'ladi. Bo'p, janob, taxtangiz yo'qmi? Yo'q, lekin taxtam yo'q. A, bo'p, janob, rahmat, rahmat. Qo'yib qo'y hammasini joyiga. Ahmoqmisan, shuni bu odam o'ziga turib ketmoqchi bo'lasan, a? Garang, лох, gapir. Men gapirmayman. Nima gapirmaysan? Chunki sizlar like bosmadilaring. Like Obuna bosgan, bo'lmadilaring. like bosish obuna bo'lishgan. Obuna bo'lmadi. Obuna bo'lgan. Sport, men mana shu yerda obuna bo'lgan bo'lsa, komment yozib ketadi, ket yur. Bo'ldi, kutamiz, to'xtang. Ket, yo'q, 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 kutmaymiz, tezroq bo'lish kerak. Kutamiz. U shuncha pulni. Mana uyda qara, eng dabdala uyda ham. Qara, kim bor ekan bu yerda? Hatto egasi ham yo'q. Ichida taxta bor ekan. Chop, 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 qoch, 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 chiq. Chiq, egasi kelib qoldi hozir. To'la kamera yotibdi. Voy bo'ldi, kamerasi bo'lmaydimi? Kamera pamera bo'lsa biz hech nima qilmadik. Mana shunaqa bosib olamiz, to'xta. Ay, tushib ketdi, men yordam ber, Gold. Bu nima bola bo'ldi? Qutqar meni. Xudoga shukur. Qochdi, yopib qo'yaman bu yoqda. Ketdik, yur. Так. Sizga броня lar kerak emasmi? Броня ham, броня ham bor. Shapka men. Menda hozirchalik mana bu narsa kerak. Shapka. Shapka nima? Ha, bo'pti, shapkani ber. E, bizga boyagi uydan yana chicha narsa o'g'irlab keling, hozir topib tur. Biz biz shu nimada qoldirib ketganmidim, esimda bo'lsa, mana shu nimada qoldirib ketuvdim. Men o'zim narsani oldim, kechirasizlar. Uf, qutuldik. Bizga biroz taxta yasab, olmosdan kirka qilib olamiz. Ana endi ketsak bo'ladi, bolalar. Menimcha ana shu bo'lsa kerak. Obsidianli. Qara, ichkarida nima bor ekan? Hozir oynadan qarayapman. Menga qara, kim bor? Iltimos, meni qutqaringlar. Man sizlarga ko'p pul berishim mumkin. Mayli, seni qutqaramiz. U seni tog'ang yubordi bu yoqqa. U, rostdanmi? Тупой dami? U ajoyib-ku. Ha, тупой demak. A, mayli, тупой bo'lsa ham mayli, meni qutqaringlar, iltimos. Bo'ldi, qutqaramiz, так. Nima shamol qo'ldim, ey, shamol, ey. Shapka kiyib olay haqiqatdan. Rosa sovuq ekan. Qani, yurchi. Oyna masalan bilmayman eshikdan. U qani oynadan chiqadi, kallang. Oyna qattiq ekan. Mana bunday bittasini, ikkinchisini ham sindirdim. Oh, yaxshimisan? Ha, men siqilyapman. Voydod, voydod. Siqilma, bu yoqqa chiq. Qoch. Так. Bu yoqqa kel, sen qutqaramiz. Chiqishing mumkin. Hozir shunday tishni olay, tupurib olay lozimmi? Tezroq tupur. Tezroq chiqib bo'l, yur, ketdik. Bo'l, ketdik, yur. Ketdik, yur, hozir qamoqga kelib qolsa bizni o'ldirishadi. Nima tur deyapsan? Nima haqing bor men turishga? Hozir yana qamab boraman, yurasan keyin yig'lab. A, bo'pti, bo'pti, chiqishga harakat qilaman. Tag'in tur, hozir shu tupurib olay lozim, iltimos. Bo'pti, sen tupurganda endi kutib turamiz. Tezroq bo'l. Kelyapti. Mana bo'l chiqdi. Ketdik, yur, yur, yur. Rahmat, rahmat. O'zim tog'imga aytib qo'yaman. Sizlar yuraveringlar, men ketdim uyimga. Bir bilan naziyim bo'ling. Sizlarga to'g'ri tog'imga tashlab aytib qo'yaman. Alo, tog'ajon, yaxshimisiz? Meni ular qutqarishdi. Rahmat sizga. Bo'ldi, arzimaydi. Yuringni pul bersa kerak bizga. Так, qoch tur. Assalomu alaykum, janob. Siz biz janingiz telefon qildimi? Ha, telefon qildi. Judayam mard bola ekansizlar. Sizlarga rahmat lekin. Sizlarga aytib, va'da qilgan olmashim bersam, 2 stak yoki 3 stak olishingiz mumkin. O, rahmat, rahmat, janob. Biz narsamizni olaylikmi? Ha, olishlaring mumkin. Tezroq olinglar. Bitta deb o'ylabman, uzr. Mana bu yerdan 2 stak bidi. Ha, 2 stak. Atigi 2gina stak. Ana, bo'l, janob, 3 stak oldim. Yo'qdan ostog'ini oldi, qoch, tushundingmi? Bo'l, janob, janob, rahmat. Qarang, ana bu yana ish pish yo'qmi? Bitta ish bor. Faqat ana shu bitta o'g'irlikda faqat. Unga o'g'irlaganlaringni juda ham ko'p narsa beraman. 3 ta blokli stak beraman oltindan. U rostdanmi? Bo'pti, janob, rozimiz. Nima qilish kerak? Orqada turgan ana oltin saroy ko'ryapsizlarmi? Ha, ha, ko'ryapmiz, ko'ryapmiz, janob. Ana shunga o'g'irlikka tushish kerak. Ana shunda menga hamma oltinni olib kelib bersalaring, sizlarga 3 stak beraman. Bo'ldi, bo'ldi, janob, bo'ldi, bo'ldi, janob. Lekin uni o'g'irlash, lekin u sizni qushog'ingiz emasmi? Yo'q, o'zim bu yoqqa yaqinda ko'chib keldim. Ularni o'g'irlasam, uni oltini qimmat dey. Bu yerda hatto olmosdan ham qimmat narsa oltin. Gold ko'ryapsanmi? Shu yerda sen qimmat ekansan, ko'ryapsanmi? Negroid bo'lsang ham. Negr qul bo'lsang ham ko'ryapsan, qimmat bo'lasan, negroid. Ha, janob, bo'lmasa qutqaraylikmi? Ha, yo'q, qutqarishmas, o'g'irlanadi bu. Ha, ha, janob, uzr, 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 unutman. Bo'lmasa o'g'irlikka tushiraylikmi? Ha, tushinglar mumkin, faqat tezroq bo'linglar. Menga juda ham yordam kerak. Bo'ldi, bo'ldi, janob, bo'ldi, bo'ldi. Ko'rishguncha, janob, biz olib kelamiz. Ketdik, yur. Ya, Lekin bitta narsa bor, chumo ekan, chumo, lekin chumo ekan, chumo. Lekin bitta narsa bor, ahmoq. Hamma almazlarni hammasini oldingmi? oldim. Maladis. Goldlarni ham oldim. Chop ketamiz yana. Temirlarni. To'xta, yur, boramiz, bunga o'g'irlolmadik deymiz. Biz shunchasi o'g'irladimiz, qolgan olib ketib qolamiz, haymi? Davay. Yur, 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 yur. Tezroq yur, tezroq yur. Inventarimda. Aka, aka. Bo'shma, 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 kelaver. Aka. Hozir ikki ikkita. Yurchi, qani, tezroq bo'lchi. Men kirib turaman. Boryapman, boryapman, boryapman. Asta ochamiz. Asta o'tirib kir faqat, nima bo'lganda ham. Asta kirib. Mana buni ochamiz. Ochdim. Ichida oltinlar bor ekan. Uxlayapman. Voy, bunda ham bor ekan. Hammasini chop, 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 chop. Tezroq bo'l. Bizga ko'proq oltinlar kerak. Temir kerak emas. O'g'irlayver, nima bo'lsa ham o'g'irlayver. Bizga ko'proq oltinlar kerak. Oltin maza qimmat ekan, sotamiz hammasini. Diqqat, bu yerda begralar, diqqat, bu yerda begralar. Qo'shdik, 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 qo'shdik. Qo'shdik. Gold nima qilasan uni, qoch. Tezroq bo'l. Qo'shdik, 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 qo'shdik. Bu qishloqda yurganmiz, qo'rqosin, qo'shdik gold. To'xtanglar, to'xtanglar deb bo'lmaydi sizlarga. Hoy, qo'lingni ko'tar. Qoch, basharangga oyog'im ketdi, yur tez. Gold, qaydasan? Oyoq. O'ziz qayerdasiz? Ratsiyadan gapiryapman. Chumim, orqangga qara, bu yoqqa kel, qoch bu yoqqa. Cho'lga qarab qoch, cho'lga qarab. Tut. Tezroq bo'l, ana kelyapti, ana, tezroq bo'l. Tezroq qochib qutuldik. Qoching, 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 qoching. Qochib qutuldik, ey. Ey, yelkamiz chuquri qursin. Qancha olding? Bitta yosh yugurdingmi? Yelkang Meni qursin. judayam ko'p bor. Так. Молодец, Gold. Endi biz 100% hali beri kambag'al bo'lmaymiz. Bu narsani keyingi videoga ishlatamiz, tushundingmi? Давай, bo'ldi. Biz zo'rmiz. O'zimni negroidim. Kiming hech negroid? Tushusan bir gapir, negroid. O'zi negr bo'lsang. Bitta Bir parcha jon ol, negr, bir parcha tushunasizmi? negr, bir parcha Tushunasizmi? negr. Ana nima qilay shunga? Negroid bo'lib qolaymi senga o'xshab? Ko'tingni qisib tur. Obunachilar bilan salom. Obunachilar bilan xayrlashamiz dedim. Так, kiyimlaringni yech, obunachilar bilan chiroyli bo'lib xayrlashamiz. Давай. Так. Obunachilar bilan xayrlashamiz. Obunachilar, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Endi biz aniq kambag'al emasmiz. Endi bemalol baron boy deb chaqirsalaring bo'ladi. Keyingi videoda ko'rishguncha bolalar. Qani, hammaga xayr. Gold, xayrlashib qo'y. Hammaga xayr do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold va Baron bo'ldi. Да, bola, hammaga yoqimli tomosha tilayman. Kuningiz xayrli o'tsin, bolalar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qani, go!